Assalomu alaykum, WP kanaliga xush kelibsizlar. Mana otam Bekzod Shokirov. Bugungi temamizni ingliz tilini qanaqa qilib o'rgansa bo'ladi, osonroq yo'li degan savolga javob berish bilan o'tadi. Dastlab avvalo men shuni aytib qo'yishim kerakki, men taxminan 10 yil davomida 13 ta repetitorga borganman O'zbekistonda. O'shandan hozirdan aytib qo'yishim kerakki, yarmidan ko'pi bekorga ketgan, ya'ni samarasiz ketgan, shuning uchun o'rganishdan vaqtlarni, pullarni. O'shanga men hozir bu videoni qilishimdan sabab kelajakda agar sizlar ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizlarda shunaqa kamchilik yoki shunaqa xato bo'lib qolmasin, ya'ni o'rganayotgan puli, ketayotgan pulingizlar, vaqtingizlar hammasi samarali bo'lishini xolib ushbu videoni chiqaryapman. Ya'ni men yoshligimdan ingliz tiliga borganman, juda ham kichkinaligimdan. O'shanga menga turtki bo'lgan inson bu odamlar yoshligimdan aytganlarki, ingliz tilini o'rgan, chet elga universitetga o'qishga kirasan, o'sha chet elda o'qiysan deb oldimga maqsad qo'yishga yordam berganlar. Keyin o'zim u payt maqsadim yo'q edi, ya'ni yosh bola bo'lganim uchun o'rganmasdan yurganman. Keyin shu 10 yil bo'ladigan bo'lsa, taxminan juda ko'p vaqti samarasiz ketgan, ya'ni shunchaki borib kelib o'yin kulgi qilib yurardim. Chunki men qanaqa qilib ingliz tilini o'rganish, ya'ni oson yo'llarini bilmasdim. Menga bir xil payt zerikarlik turardi, borardim, menga qo'limga narsa berib qo'ysa, menga yoqmas, daftarlar yozish narsalar yoqmas, unaqa tutayotgan yo'l, o'rgatish yo'li. Keyin men oradan shuncha vaqt o'tib ketdi, endi litseyga kirdim. Litseyga kirganimda men ingliz tilini o'rganishim kerakligini tushunib yetdim. Ya'ni men kelajakda maqsad qo'yishim uchun, maqsadimga erishishim uchun, ya'ni karyeramni qurishim uchun o'sha narsaga menga ingliz tili juda ham katta yordam berishini tushunib yetdim. Ingliz tili yordam berishini tushunib yetganimdan keyin bunga harakatim oshdi. Ya'ni menga oldin odamlar bor ingliz tilini o'rganish, har doim uyda o'tirsam ham, bekor o'tirsam ham odamlar bor darsingni qil, kitobingni o'qi deganlar, lekin men o'zim xohlamasdim. Ya'ni o'zim aytadiku, kuchi umidi boylangan kuchi o'g'i yaramaydi degandek, men o'zim xohlamaganimdan keyin menga odam bor deganlar bilan, ya'ni o'qirdim, lekin bunaqa zo'r kirmay, ya'ni men 10 yil o'qiganimga yarasha bilmasdim. Men misol uchun o'sha payt 6 yil 8 yil bo'lgan bo'lsa, men o'sha payt yarasha bilmasdim. Men juda ham past, bilimim past edi, chunki o'zim xohlamagan. Keyin men o'zimni qiziqishim o'shdi ingliz tiliga. Misol uchun qanaqadir internetdan narsa qidiradigan bo'lsam, o'zbek tilida u narsani topish juda ham qiyin. Ya'ni topadigan bo'lsangiz ham u narsa haqida informatsiya berilmaydi. Ya'ni boshqacha o'zbekcha qarash boshqacha, ya'ni ingliz tili tomonidan qarash boshqacha bitta temaga. O'shanga menga ko'proq yoqardiki, o'sha muammoni hal qilish yoqardi. O'sha muammoni hal qilish menga ko'proq ingliz tilida berilgan varianti yaxshiroq deb tuyulardi. Internet urida vaqtlarda rivojlanib ketgani uchun ularda ko'proq internet baza, ya'ni ko'proq narsa topsangiz bo'ladi. Ya'ni YouTube'dan, Google'dan. O'shanga men sekin-sekin ingliz tilini o'rganishni boshladim. Ya'ni birinchi nima bo'ldi o'sha ingliz tilini o'rganishimda? Qaraq qilib o'rgandim. Men ya'ni hozir men sizlarga ochuvchasiga gapirmoqchimanki, men yoshligimda misol uchun qizlar bilan, endi yosh bola bo'lganimiz uchun qiz bilan gaplashish, o'rashish shunaqalarga qiziqqanim uchun o'sha payt men anaqalar maqola deydim o'zbek tilida, o'sha maqolalar, ya'ni ingliz tilida yozilgan qizlar bilan qanaqa qilib tanishsa bo'ladi, qizlar bilan qanaqa o'rashsa bo'ladi, gaplashsa bo'ladi, o'sha narsalarni men ingliz tilida o'qishni boshladim. Ya'ni bu juda ham katta yordam berdi. Ya'ni siz ingliz tilini o'rganishingiz uchun birinchi o'chirda o'zingizga maqsad qo'yishingiz kerak. Ya'ni nimaga ingliz tilini o'rganmoqchisiz? Ya'ni siz o'zingizdan o'zingiz bo'pti, bugun men ingliz tilini o'rganaman desiz, bugun bo'ladi, ertaga bo'ladi, bir hafta bo'ladi, ikki hafta bo'ladi, uch kundan keyin anaqasi so'nadi. Motivatsiyasi so'nadi, qiziqishingiz. Lekin misol uchun men o'sha qizlar bilan tanishishga o'sha payt yosh bo'lganim uchun qiziqqanim uchun, keyin mana shu ingliz tilini meni qiziqishimga bog'laganim uchun, ya'ni o'sha qiziqqan narsamni men ingliz tilida o'rganishni boshladim. Keyin misol uchun o'sha paytda so'zlar chiqib qoldimi, sizlar internetdan qarang. Misol uchun try to find the perfect moment to approach a girl. Men hamma so'zlarni bilaman, bitta approach degan so'zni bilmasdim o'sha payt. Mana hozir eslayman o'sha momentni. Approach degan so'zni bilmaganim uchun internetda lug'atdan qarardim, keyin 3-4 marta qaytarib, yana o'zim qaytarib gapirganim uchun esimda qolardi. O'shandan keyin men sekin-sekin ingliz tilini o'rganishni sekin-sekin ochdim. O'sha narsani o'zim sezilarli darajada sezdimki, ingliz tilim oshishni boshladi. Mana shunaqa so'zlarni o'rganib, mana shunaqa o'rganishni davom etgani uchun. Ya'ni bu yerda repetitorga borgan paytimda grammatikam oshib yurdi, bu yerda gaplashishimmi,
ya'ni o'sha o'qiyotgan maqolalarim, internetda bo'layotgan narsalardan o'rganishni boshladim. Keyin bitta narsani aytib qo'ymoqchi edimki, ingliz tili o'rganishimda men shuncha yil 10 yil davomida 13 ta ustozda o'qigan bo'lsam, repetitorda. Men shuncha 13 ta ustozdan ko'ra eng yordam bergan narsa o'zim o'qiganim. Ya'ni menga ustozlarim bergan narsa yoki repetitorga qatnashganim emas, o'zim qidirganim, o'zim xohlaganim, o'zim qilganim. O'sha narsa men o'sha 13 ta ustozimga solishtirib qo'yib, bunda o'zimni qo'ysam, bu o'zim qilganim juda ham katta yordam bergan. Ya'ni men ham juda ham xohlardimki, sizlarni o'zingizlar birinchi o'chotda xohlashinglarni, keyin o'zingizlar qidirishinglarni. Ya'ni sizga juda ham qimmat repetitor bor ekan, zo'r anaqa dong'i chiqqan, unaqa hech qanaqa kerak emas o'sha repetitorlar. Siz o'zingiz o'tirasiz, YouTube ochasiz, YouTube'da qanaqa qilib ingliz tilini o'zingiz uyda o'rganishingiz mumkin degan so'z anaqalar bor. O'sha uyda o'rganishsa bo'ladigan bitta, ikkita, uchta o'sha YouTube tomonlama o'rganib olasiz o'zingiz. Men o'sha ingliz tilini o'sha bilmagan, ya'ni daj Yevropaga kelgan paytimda ingliz tilini yaxshi bilmasdim. Mani administratorim, ya'ni universitetim administratori qalaysan, yaxshimisan deb inglizchasiga bunday gapirganda men a deb do'dirab nima deganimni bila olmay qo'yaman. Nima deyishimni bilmayman. Ya'ni bitta 10 so'm elementariy narsa, ya'ni qalaysan deb tanishishni bilmayman o'sha paytda. Ya'ni men o'sha ustozlarim o'rgatganda ekan, qog'ozda yozilganda kelganman, lekin bunday kuch aniqmaydi. Misol uchun qanaqadir nimadir ekzamen topshirayotgan bo'lsangizmi yoki nimadir test intervyuga qo'yotgan bo'lsangiz, birinchi mana shu narsani gapiraman deysizda xayolingizda. Lekin oradan vaqt o'sha vaqtga kelsangiz, bu narsa tayyorlangan narsangiz umuman esingizdan chiqib ketadi. O'shani xuddi shu narsa, ya'ni men tayyorlanib kelganman ustozlarim tomonidan. Lekin men o'sha hayotda praktikada qo'llayotgan paytimda umuman esimdan chiqib ketgan. Shuning uchun men xohlardimki, mana YouTube'dan ko'rasizlarmi, o'zingizlar qidirasizlarmi, o'sha narsa u praktika, ya'ni ustozingizlar, ya'ni sizlarni bitta qolipga solib qo'ymaydi. O'zingizlar qanaqa xohlasanglar, o'zingizlardagi, ya'ni ingliz tilini o'rganasizlar. Ya'ni men yaqinda universitetimni tamomladim, mana oradan shuncha yil o'tib, xudoga shukr. O'sha paytda o'sha o'qishim administratori eslatdi. Men seni eslayman, birinchi marta kelganingni, daje menga salomlasha olmoding ham. Mana hozir men o'qishni bitirding, ingliz tilini zo'r gapiryapsan deb gapirdi. O'sha payt juda ham xursand bo'ldim, shuncha yil davomida o'sish protsessi katta bo'lgani uchun. Ya'ni siz o'rganishingiz uchun ingliz tilini o'rganish uchun birinchi o'chirda maqsadingiz, keyin qiziqishingizga maqsadingizni birlashtirishingiz, keyin xato qilishingiz, yana xato qilaverasiz. Misol uchun kimdir oldida bo'lsangiz, ya'ni sizdan zo'r ingliz tilini biladiganlar bo'lsa, gapiravering. Sizga hech kim va ha deyish mumkin, lekin ular baribir 2 kundan keyin, 1 kundan keyin boshqa ko'rmasligingiz mumkin. Lekin o'sha xatolar qilib mana o'rtoqlarim bilan ko'chaga chiqardi, aylangan o'sha paytda birinchi kursligimda o'rtoqlarim bilan chiqardim. Hammasi ingliz tilini zo'r biladi. Ya'ni misol uchun bizani tug'ilib o'sgan joyimiz o'zbek tili bo'lgan bo'lsa, ularni bir xil o'rtoqlarim bor edi, ularniki ingliz tili. Shunaqangi ingliz tilini zo'r gapirishardi, men hech qanaqa tushunmay qolardim. Ya'ni mana bir xil paytlar ustimdan ham kulishardi. Menga farqi yo'q edi, lekin men gapiraverardim, o'rtoqlarga qo'shilaverardim. Mana misol uchun qo'shmasam bir xil paytda men borib ingliz tilida gapirib qo'shilaverardim. O'sha paytdan sekin-sekin oshdi, men ingliz tilim oshib ketdi. Ya'ni YouTube'da ko'rdim, mana shu xatolar ko'rganim uchun oxiri mana ingliz tilim juda ham kuchayib ketgan. Ingliz tilida hozir g'irt amerikanistlar keladimi yoki boshqa Buyuk Britaniyadan keladimi, bemalol hech qanaqa uyalib o'tirmasdan, o'zimni past levelda, ya'ni past uruvinda ko'rmasdan, ya'ni ingliz tilini o'sha tug'ilib o'sgan joyi, ya'ni o'zini ona tilisi ingliz tili bo'lsa ham, men bemalol o'sha bilan uyalmasdan gapirishaman. Ya'ni birinchi o'chirda o'zingizni pastga urishingizni to'xtatib, mana shu ingliz tilini bilaman, harakat qilaman, o'rganing va praktikada qo'llang. O'rganing, praktikada qo'llang. Xato qiling, yana qo'llang. Hamma narsa shu xato qilish bilan bo'ladi. Ya'ni siz agar bugun xato qilmasangiz, ertaga bilmaysiz o'sha qilayotgan ishingiz xatoligini. Ya'ni bugun xato qilsangiz, ertaga mana shu narsa xatoligini tushunib yetasiz. Ya'ni o'zingizni xatolaringizdan xulosa chiqaring va o'zingizni ingliz tilingizni oshirishga harakat qiling. Xulosa, o'rganish, YouTube, o'zingiz qidirmasangiz, bu ingliz tili repetitorlar yoki ingliz tili har xil kitoblar kerak bo'ladi grammatikani o'rganishingiz uchun. Lekin grammatika ko'chada gaplashayotganingizda ko'pchilik grammatikaga ahamiyat bermaydi. Ya'ni misol uchun hozir mana gaplashayotgan gapingizda ham qaysidir narsa o'zgarib ketsa ham o'rta tushunaverasiz. Misol uchun Gretsiyada, mana hozir Gretsiyada yonimda yashayotgan o'rtoqlarim, ya'ni greklar ingliz tilini juda ham zo'r bilmaydi. Ya'ni ularning grammatikasi zo'r bo'lmasa ham, lekin gapirsa, men ham, klientlar ham, o'sha amerikanlik klientlar ham, o'sha amerikalik hammasi tushunadi. Ya'ni sizga grammatika yotib olib shu 24 soat kitob o'qib o'tirishingiz shart emas. Ya'ni balki kerak bo'ladi zamonlarni o'rganishingiz yoki har xil kerak elementar narsalar kerak bo'ladi. Lekin ko'p narsa
ingliz tilida gapirishingiz, ya'ni главныйсы hamma tilda. Rus tilida ham O'zbekistonda, misol uchun, ko'pchilik insonlar grammatikani bilmaydi, lekin ruscha gaplashishadi. Ona tilida o'zingiz ham qara tushum kelishiga, qaratqich kelishiga, o'shalarning hech qaysi, misol uchun, men ham bilmayman ona tilimni, o'sha anaqa qoidalarni. Lekin men ona tilida bemalol gaplasha olaman. Siz ham uyalib o'tirmasdan, kitob o'qib o'tirmasdan, siz praktikaga qarating, siz gaplashib o'tiring. Yoki mana sotsialniy setlarga 10 so'm, mana 10 so'm Instagram bo'ladimi yoki mana Amerikada, misol uchun, Yevropada Facebook ishlatishadi. Facebookda kiringda har xil, misol uchun, inglizcha otlarni qidiring. Misol uchun, qizlarni qidirasizmi, o'g'il bola bo'lsa qizlarni, qiz bola bo'lsa o'g'il bolalarni. O'sha, misol uchun, oddiy ism, misol uchun, Anastasiya yoki bunday qidirsiz. Qizlarni ro'yxat chiqib keladi. O'shanga durushma tashing, ya'ni o'rtoq tashing. O'shanga SMS yozing, nima qanaqadir kerak bo'lsa. Keyin u ham sizga otet yozadi. Yana yozasiz, mana o'shanlar bilan gaplashasiz. Kerak bo'lsa, keyin agar yaxshi tanishib olsangiz, siz bilan, ya'ni video vizov, ya'ni siz bilan ko'rib gaplashasiz, ya'ni harakat qilasiz. Hamma narsani o'sha bog'lashingiz, ya'ni qiziqishingiz, o'zingizda qiziqish qanaqa bo'ladi? Yoki biznesingizda kerak bo'ladi, biznesingizda kerak bo'ladigan so'zlar ingliz tilida, yoki qizlar kerak bo'ladimi, yoki nimadir qiziqishingiz bo'lsa ham o'shanga bog'lang. O'shanda sizga qiziqishingiz, ya'ni so'nmaydi. Ingliz tilini, misol uchun, bir hafta, ikki haftadan keyin so'nib ketmaydi, va bo'ldi qiziqishim qoldi, oshirmayman deb. Lekin, misol uchun, men o'sha eng kerakli narsam boshida qizlar deb o'sha temasiga qiziqtirganim. Keyin undan keyin universitetga, Yevropaga kelganim, Yevropaga kelgandan keyin o'zimni o'sha o'rtoqlarim bilan qo'shganim. Ya'ni, voy, men ingliz tilini bilmayman, voy, men zo'r gapiradi, men o'zimni bilmayman, men qolaman, unaqa deb o'tirman. Ya'ni, menga bilmasam ham, xato qilsam ham, vahaha deb ustimdan kulsa ham borib qo'shilaverdim. qo'shilaverdim. Ular meni ustimdan kulsa ham, mana orasidan vaqt o'tdi. 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy o'tdi. Men endi ular bilan bemalol ingliz tilida gaplasha olaman. Agar endi ular xato qilsa, men ularga yetishim mumkin. Yoki siz atrofingizda, atmosferangizda, ya'ni sizga ingliz tili, misol uchun, ingliz tilimi, boshqa fransuz, ispan, rus tili nima kerakli bo'lsa, o'sha kurg bilan, ya'ni o'sha atmosfera bilan bog'lab oling. O'sha tanishlaringizni o'sha tilda oshiring. O'shalar bilan gaplashishga, o'zingizga praktika qilishga harakat qiling. Ya'ni rus tili O'zbekistonda juda ham bo'lsa, ispan tili, fransuz tili kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamlar bilan gaplashing, o'shalar bilan bog'lang. Ya'ni universitetlarga kerak bo'ladi kirishingizga, ya'ni IELTS deysiz. O'shalarni hammasi IELTS, mana men hali IELTS haqida videoyimni chiqaraman. IELTS'ni men qilgan eng katta xatoim, ya'ni men ingliz tilini IELTS o'rganaman, universitetga topshiraman deb juda ham katta xato qilganimni hali men tushuntirib beraman keyingi videolarimda. Chunki IELTS, ya'ni IELTS biladi degani bu ingliz tilini zo'r biladi degani emas, yoki ingliz tilini zo'r bilsa bu IELTS biladi degani emas. Bu juda ham katta farq orasida. Shularga tushunishlarni harakat qilardim. I mana shunaqa ingliz tilini birinchi o'chatda shu kitobga emas, o'zingizlar praktikalariga, yana qo'yotgan qiziqishingizga bog'lashingizga juda ham katta yordam beradi deb o'ylayman. Xudo xolasa, yana boshqa keyingi videolarimda tushuntirib o'taman, boshqa ingliz tilini o'rganish yoki rus tilini qanaqa qilib o'rganganim yoki IELTSda qilgan xatolarim qanaqa bo'lganini. Xudo xolasa, keyingi videolarimda ko'rishguncha, sizlarga omad, ingliz tili yoki xohlagan tilinglarni yaxshi o'rganib olinglar. Kuningiz yaxshi o'tsin. Ciao. Excuse me.